Aka, olavering aka, 7 milliondan yaxshi baho aytdim aka man. Uncha tushib beray, mayli aka. Siz ham aka 5,5dan deb turyapman aka. U kecha ham sotdim aka, kichkinasini sotdim aka 61ga. 6 milliondan beraveraylik aka. Yo'q aka, siz klient odamsiz aka, klient bo'lib qolasiz aka, birinchi olishingiz bo'lsa aka, narx bo'g'ozsa kelsa ham aka, yosh narsalar qo'shil aka. Instagramdan ko'rib keluvdik. Instagram qayerdan keldingiz aka? Xo'jamag'iz. Xo'jamag'izdan aka, bo'pti, 6,5dan bering, bo'pti aka, 7 bas. 6,5dan desa qimmat aka. Oling aka, olavering aka, bo'g'osi aka. Qo'shib gapiring aka, 6dan tushmaydi ommalar aka. Necha foyda qilib sotamiz, o'zi ko'rar ekansiz biz aka. Aka, bo'lishib 500 qo'shaman shunga. Xursand 12 bo'lasizmi aka? million 500. Xursand bo'lasizmi? 12,5 millionga. 12. Bob bor aka. Mana akamiz Xo'jamazdan kelganlar ikkita soliq qilib berdi. 12,5 million berdi aka. Pulingizdan baraka topaylik, Aka, rozi qo'ydan iloyim bo'ldim. baraka toping aka. Bo'ldi aka. O'zidan ko'payib ketsin. Qolamiz. Xo'p aka. Sog' bo'linglar. Akamizga uchta qo'y qo'yib berdi akalar mana. Bitta qo'chqorni ham qo'shib oldi. 5,5 million so'mga berdi akalar. Ikkita sog'liq 12,5 million bo'ldi. Bitta qo'chqor 5,5 million so'mga bo'ldi. Xo'jamag'iz доставка si qilib beryapmiz akalar. Kimga shunaqa qo'ylar kerak bo'lsa, yana aloqaga chiqaverasizlar mana. Bag'da ham bor, tashqarilarda ham qo'ylarimiz serob akalar, xudo xohlasa. Like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar aka.